Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari efirda bizning futbol ko'rsatuvi. Xabaringiz bor, ushbu dastur orqali biz milliy chempionatimizda ortda qolgan tur uchrashuvlari muhokamasini e'tiboringizga havola etamiz. Bundan tashqari albatta haftaning eng muhim voqealiklari borasida ham atroflicha to'xtalamiz. O'tgan haftada milliy chempionatimizda navbatdagi tur uchrashuvlari start olgandi. Bu hafta mana shu chempionat davom etgan holda 22-chi tur uchrashuvlarini yakunlab oldik. Qolaversa oldinda bizni O'zbekiston milliy terma jamoasi ishtirokida xalqaro o'rtoqlik uchrashuvlari kutmoqda. FIFA klublaridan Vadim Abramov boshchiligida milliy terma jamoamiz unumli foydalanib kelmoqda va noyabr oyida ham yig'inlar tashkil etiladi. Demak, bugun chempionatimizda ortda qolgan tur uchrashuvlari muhokamasi bilan birgalikda terma jamoa mavzusi haqida ham so'z yuritamiz. Bundan tashqari chempionatimizning qolgan qismi qanday tartibda o'tishi borasida juda ham ko'plab savollar bo'ldi. Demak, professional futbol ligasi vakili bugungi dasturimizda aynan mana shu savollarga ham javob qaytaradi. Bugungi dasturimiz mehmoni professional futbol ligasi klublarni litsenziyalash bo'lim boshlig'i Zohirjon Akromxonov dasturimiz mehmoni bo'ladi. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Va shuningdek men bilan birga doimgidek hamkasbimiz Zohiriddin Qilichev dasturda ishtirok etadi. Assalomu alaykum. Milliy terma jamoamizni oldinda muhim uchrashuvlar kutyapti. Albatta, Vadim Abramov boshchiligidagi jamoamiz jahon chempionati saralash doirasidagi rasmiy o'yinlarga qadar FIFA kullaridan unumli foydalanishga harakat qilyapti. Terma jamoalar markazi bu borada barcha sharoitlarni yaratib beryapti. Oldinda yana Dubay yig'ini. Terma jamoamiz 6-noyabrdan yig'inga kirishadi. Terma jamoaga jalb etilgan futbolchilar ro'yxati e'lon qilindi. Hozir birozdan keyin tarkib bilan ham tanishtiramiz. Zohiriddin Abramov bu safar yig'inga jalb etgan futbolchilar, umuman tanlangan raqiblar. Bilamizki, 12 noyabr sanasida, demak, Suriya terma jamoasiga qarshi birinchi o'rtoqlik o'yini bo'lsa, oradan 5 kun o'tib Iroq terma jamoasiga qarshi navbatdagi bahs bo'lib o'tadi. Bir qarashda o'yin uslubi bir-biriga yaqin bo'lgan arab mamlakatlari terma jamoalariga qarshi bahs. Va bizning asosiy hozir 3-chi saralash bosqichidagi raqibimiz Saudiya. Saudiya Arabistoni o'yiniga biroz mos keladigan raqiblar tanlanyapti nazarimda. Bu borada sizning fikringiz qanday? Va bo'lajak o'rtoqlik uchrashuvlari terma jamoaga yana nimalar beradi deb o'ylaysiz? O'zi Vadim Abramov karantindan keyin asosan mahalliy o'yinchilarni yig'ib, dastlab yig'inlarda ishtirok etdi va ko'proq terma jamoaga nomzod o'yinchilarni ko'rib oldi. Mana Hojimat Erkinov, Ibrohim Xalil Yo'ldoshev yosh o'yinchilar, hali terma jamoada u qadar tajribasini oshirib olmagan. Shuningdek, masalan, Bobur Abduxoliqov chempionatda to'pri, lekin O'zbekiston milliy jamoasi juda ham kam o'yin o'tkazgan. Mana shu o'yinchilarga imkoniyat berib, asta-sekin keyingi oxirgi yig'inda, ya'ni oktyabrdagi yig'inda legionerlarni ham jalb etdi. Mana endi noyabrda legionerlar va mahalliy o'yinchilardan jamlangan, nisbatan shakllangan jamoa safarga chiqadi. O'sha Dubay yig'inida ishtirok etadi. Ikkita o'rtoqlik o'yini va bu uchrashuvlardan ko'proq narsa kutsak bo'ladi. Bevosita natija ham kutsak bo'ladi. Sababi dastlabki yig'inda, masalan, sentyabr oyidagi yig'inda yoki avgust oyidagi yig'inda mahalliy o'yinchilar ko'rikdan o'tkazildi. So'ng oktyabrdagi yig'inda legionerlar endigina terma jamoaga katta tanaffusdan keyin kelib qo'shilishdi. Endi noyabrda nisbatan shakllangan jamoani ko'ramiz degan umiddaman va ayrim yo'qotishlar ham bor. Masalan, Oston O'runov yoki Eldor Shomurodov ishtirok etmaydi. Bu mahalliy chempionatda o'ynayotgan futbolchilar uchun imkoniyat. Masalan, Bobur Abduxoliqov, Shahzod Ubaydullayev nihoyat balki asosiy tarkibga kiritilar. Tarkib yomon emas. Albatta, tarkib ancha yaxshi va bu borada gapirganda aynan sentyabr va oktyabr oylarida tashkil etilgan yig'inlar chog'ida muntazam jamoaga jalb etilib kelinayotgan futbolchilarni yana qaytadan chaqirilayotganligi va masalan kengaytirilgan ro'yxatga kiritilgan futbolchilar orasidan ham Abramov nihoyat saralab, kuchlilarni tanlab, shunchaki yig'inlar tashkil etmayapmiz, bir marta chaqirgan futbolchini sinab ko'rdik, loyiq bo'lsa keyingilarga ham mani jalb etyapmiz, ular ertaga faqat zaxira o'yinchilari emas, asosiy tarkibda ham o'ynay oladi degan fikrni mana shu tarkib e'lon qilingandan keyin o'qib olish mumkin edi va bu borada menimcha tarkib borasida qandaydir muammolar, ya'ni yo'qki tarkibdan joy ololmay qolgan futbolchilar yuzasidan jamoatchilik gapirmayapti. Endi yo'qotishlar tabiiyki, Shomurodov bilan Oston O'runovning yo'qligi bu jamoa uchun o'rtoqlik o'yinlarida ham albatta fikrlar bor. Albatta, e'tirozlar ham bor. O'sha nima deydi, bu futbolchilarning yo'qligi o'rtoqlik o'yinlarida ham
nima deydi, jamoani zarar keltirdi. Sababi muhim o'yinchilar ertaga rasmiy o'yinlarda bu futbolchilar jamoani asosi sifatida o'ynashi kerak. E'tirozlar qanaqa? E'tirozlar masalan, O'tkir Yusupov darvozabonga chempionatda quruq o'yin o'tkazish bo'yicha yaxshi natija qayd etyapti. Navbahor nisbatan quyida, lekin Navbahor juda ham kam gol o'tkazgan jamoa. Kimni hissasi O'tkirbek Yusupovni. Hali ham terma jamoa asosiy darvozabonni tanlab ola olmadi. Abduvohid Ne'matov yaxshi harakat qilyapti. Ne'matov bilan birgalikda yana yonida kimdir bo'lishi kerak. O'tkirbek Yusupovga ham fikringizga qo'shilaman. Shuningdek, Norxonovni ham kutgan edim, rostmi? Jasur Yaxshiboyev kelmadi. Rashidov kelmayapti. Sardor Rashidov. Umuman terma jamoa eshiklari yopilgan balkim. Shu joyda balkim bir jihatga e'tibor berib o'tish kerak deb hisoblayman. Masalan, murabbiy yig'inga jalb etishda, masalan, o'quv mashg'ulot yig'inlarida har doim ham hamma jihatlarni ham to'liq inobatga olishga harakat qiladi. Masalan, ba'zi legionerlar ayni paytda Yevropada, masalan, aynan Belarusni oladigan bo'lsak, sekin-asta chempionat yakuniga yetish arafasida aynan mana shu jarayonda jamoasi uchun muhim futbolchi. O'z jamoasida ham yaxshi o'ynab turgan futbolchini hadeb, ayniqsa hozirgi pandemiya sharoitida ham hadeb yig'inlarga balki bezovta qilmaslikni ham ma'qul ko'rgan bo'lishi ham mumkin. Zohir, to'g'ri aytayapsiz. Bilasizmi, o'zi terma jamoa yuzasidan sizga alohida savolimiz bor edi. To'g'ri ta'kidlab o'tayapsiz. Aslida bilasizmi, bu jarayonda ko'pchilik professional futbol ligasida ishlayotganlar UFA va terma jamoalar markazi ishiga unchalik aralashmaydi. Shu ma'noda terma jamoa haqida ko'proq biz gaplashayotgandik. Yaxshi suhbatga qo'shildingiz. So'ramoqchi bo'lganim, taqvim tig'iz. Chempionat o'yinlari qishgacha yakunlanishi ma'lum bo'ldi, lekin kubok o'yinlari dekabrda ham bo'ladi. Shunday paytda mana Abramov bilan doim har oy muzokaralar bo'ldi. FIFA kullaridan to'liq terma jamoa foydalanadi. Bu borada bu safar endi oldingilardan ham ko'proq 6-noyabrdan 18-noyabrgacha bo'lgan vaqt terma jamoaga berildi. Bu jarayonda qanaqa bo'ldi ishlash? Milliy terma jamoamiz bosh murabbiyi har bir o'zingizlar ham ta'kidlab o'tganingizdek, har bir FIFA kundan unumli foydalangan holda o'zi ko'rib, harakatlarini ko'rib, baho bermoqchi bo'lgan futbolchilarni to'liq jalb etishga harakat qilib, har oy mana o'quv mashg'ulot yig'inlari qilishga harakat qilyapti. Bu jarayonda birgalikda ishlashga baribir harakat qilinadi. Masalan, murabbiylar shtabi keyingi oyda masalan o'rtoqlik uchrashuvlari o'tkazish rejasida bo'lsa, bu jarayonda terma jamoalar markazi bevosita UFA'da shu narsalar bilan shug'ullansa, professional futbol ligasi ham vaziyatni to'g'ri anglagan holda taqvimda terma jamoa uchun ma'lum darchalar ochishga harakat qiladi. Mana o'tgan oyda, undan oldingi oyda ham milliy terma jamoamiz yig'inlar tashkil etdi va ko'rib turibsizki, shunda ham milliy chempionatimizni mana so'nggi 4 tur uchrashuvlar taqvimi ham chiqdi. Bu borada balkim bafurcha yana gaplashamiz. Hali gaplashamiz. Lekin ko'rib turibsizki, chempionatimizni bemalol qish bo'lmasdan deyarli oldingi muddatda tugatishni imkoni bo'lmoqda. Aynan shu kabi jihatlarni ham inobatga olgan holda qolaversa, terma jamoamizni ham o'rtoqlik uchrashuvlari baribir foydali, muhim bo'lgan sababli professional futbol ligasi ham bu jarayonda taqvimda milliy terma jamoa uchun albatta joy ochib berishga harakat qildi. Kelib chiqqan holda ish to'g'ri. Yaxshi, endi baribir oldinda jahon chempionati saralash rasmiy o'yinlari keyingi yil. Hozir sizga albatta tarkib ham namoyish etilyapti. Futbolchi bozlari bu tarkibni yaxshi bilishadi, alohida yetkazildi dasturlarda. Hozir baribir vaqtimiz, biz chempionatda 7 uchrashuv tur o'yinlarini ham muhokama qilishimiz kerak. Shuning uchun tarkibga alohida to'xtalib o'tirmaymiz. Legionerlar ham mana Jamshid Iskandarov chaqirildi, yoki bo'lmasa o'sha amirliklar chempionatida Otabek Shukurov va Aziz G'aniyevlar o'sha Dubay shahrida o'zida qo'shilishadi. Endi bu yerda Rustam Ashurmatov mana bu safar ham yig'inga taklif etildi. Umumiy tarkib borasidagi xulosalarimiz shuki, Avramov o'zi xohlagan futbolchilarni sekin-sekin shakllantiryapti. Terma jamoada hech qachon boya Zohirdan aytgan fikr to'xtab qolmaydi. Zohir, sababi terma jamoa bor ekan, terma jamoada o'ynash uchun hamma intiladi va bu tanlovni amalga oshirishda murabbiy bor yo'q 30 nafargina futbolchini jalb etadi va unda O'zbekistonda bo'ladimi boshqa mamlakatdan farqi yo'q, bir 40 ta 50 tacha yaxshi futbolchi terma jamoaga loyiq degan fikrni hamma aytadi. Mutaxassis va muxlis har doim shunday fikrlaydi, jurnalist ham futbol sohasida va bu jarayonni bo'lishini o'zi qiziq. O'zi so'nggi 2 yilda O'zbekiston terma jamoasiga nomzod o'yinchilarning sonini ko'paytirish borasida alohida ish
amalga oshirildi. 30-35 o'yinchi oldin o'sha terma jamoa va terma jamoaga nomzod o'yinchilar sifatida ko'rib kelingan. Hozir 70 ga yaqinlashibdi. 10 taga yaqin darvozabon, himoyachilar 20 ta yoki yarim himoyachilar juda ham ko'p, hujumchilar ham 10 taga yaqinlashdi. Bu juda ham quvonarli. Albatta fikrlar bo'ladi. Fikrlar, masalan, biz ko'tarib chiqmasak yoki bildirmasak, baribir kimdir bildirish kerak. Mehnat qilayotgan o'yinchilarga motivatsiya bo'lish uchun mana jurnalistlar gapiryapti, ertaga meni ham chaqiradi degan bir holat uchun. Endi munosiblar ko'p va bu ro'yxat doim o'zgarib ham borishi mumkin. Demek ki biz terma jamoamizga oldindagi o'yinlarda faqat omad tilaymiz. Muxlislar uchun eslatib o'taman. 12 noyabr kuni demak Suriya terma jamoasiga qarshi, 17 noyabrda Iroq milliy terma jamoasiga qarshi o'yinlar. Raqiblar juda ham kuchsiz emas, to'g'ri, top darajadagi terma jamoa emas. Osiyoda o'zida Qatar yoki Yaponiya, Koreya, Eron emasdir, lekin bu terma jamoalarga qarshi o'yinlar o'ylaymanki, har jihatdan foydali bo'ladi. Hozir esa kelingizlar chempionatga kirish qilib olamiz va milliy futbolimiz haqida gaplashamiz. Muhtaram futbol bozlari 22 turda bir-biridan qiziqarli o'yinlar o'tkazildi. Aslini olganda hozir chempionat yakuniga yaqinlashgan sari baribir medallar masalasida, Osiyo Chempionlar Ligasiga beriladigan yo'llanmalar umidida klublarning harakati, bundan tashqari yana bir jihat ligada qolish uchun o'sha jadvalning so'nggi qismidagi klublar ham tortishyapti va qaysidir ma'noda kurash avjiga chiqqan payt. Bu mahalda o'yinlarni ko'rish ancha maroqli va bu tur muxlislarga yana shunday maroqli onlarni ulasha oldi. Demak, ichki birinchiligimiz haqida gaplashamiz. Dastlabki uchrashuv Qo'qon 1912 jamoasi qarshida Nasaf mehmoni bo'ldi. Endi qarshida mehmon bo'lish oson emas. Ayniqsa ikkinchi davrada Berdiyev shogirdlari raqib tanlayotgani yo'q. Bu jamoani uy klubi sifatida emas, o'yin sifati yaxshi jamoa sifatida turdan turga e'tirof etib boryapmiz. Lekin mana shu uchrashuvda to'liq tahlil qilamiz. Darvoqa Berdiyev diskvalifikatsiya sabab o'yinni tribunadan kuzatib bordi. Metallurgga qarshi uchrashuvdagi bo'lgan jarayonlar tufayli Qo'qon ham bizni yaxshigina hayron qoldirdiki, AGMKni uyda yutdi, Bunyodkorni uyda yutdi, kuchli raqiblardan baribir Qo'qonda ochib qoldi. Lekin safarda ham ular katta jamoalar bilan ham o'ynay oladigan darajaga chiqqanligi mana shu o'yinda ko'rindi. Demak, Ashur Matov jamoasida ham ko'p narsa ijobiy tarafga o'zgarayotganligi bu o'yinda yorqin namoyon bo'ldi. Uchrashuv haqida qanday fikrdasizlar? Zohiriddin, Zohir, siz ham baribir nima deydi, professional futbol ligasida alohida klublarni litsenziyalash bo'limida faoliyat olib borishingiz bilan birga endi nima deydi? Mana shu chempionatni umumiy ishtirokchisiz. Bir qaysidir ma'noda uchrashuvlarga tashrif buyurasizlar. Va o'sha o'yinlarni tahlil qilish borasida bemalol fikrlaringiz bo'lishi kerak. Marhamat. Ha, chindan ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Oxirgi turlarga kelib, chempionatimizda jamoalar o'rtasidagi kurash chindan ham qizib boryapti. Ayniqsa, yuqori o'rinlarni olish uchun, masalan, chempionatni boshidan yoki yil avvalida ko'pchilik ham balkim Qo'qon jamoasidan bu qadar yuqori natijalar uchun kurashni balkim taxmin qilmagandir. Balkim taxmin qilishgandir, lekin mana Qo'qon jamoasi chindan ham Baxtiyor Ashurmatov boshchiligida anchagina o'yinni shakllantirib oldi va endilikda ko'ryapmizki, anchagina kuchli jamoalarga ham jiddiy qarshilik ko'rsatib, kerak bo'lsa safarda ham uyda ham muhim ochkolarni qo'lga kiritib, mana musobaqa jadvalini yuqori o'rinlarga harakat qilib, anchagina o'zlarining o'rinlarini mustahkamlab ham olishdi. Bu jihatiga albatta qoyil qolish zarur. Ushbu uchrashuv bevosita ikkita o'zining muxlislarini juda ham quvontirayotgan jamoalarni o'zaro qarama-qarshiligi bo'ldi va o'yin ham anchagina qiziqarli tarzda kechganini aytib o'ta olaman. Chunki Nasaf ham Qo'qon 1912 ham oxirgi paytlarda juda ham mazmunli tarzda o'yin ko'rsatishyapti. So'xridan seriyalar uzun bo'ladi va o'zi aslida seriya deb ta'rif olish uchun bu uzoqroq davom etish kerak. Murod Xolmuhammedovni penaltilarni aniq amalga oshirish bo'yicha davom etgan seriyasi
nima deydi, Qo'qon muxlislari tarafidan yoki uni futbolchilik faoliyatini o'zidan kelib chiqadigan bo'lsak va kuzatuvchi sifatida boshqalar tomonidan ham aytsak, afsuski tugadi. Lekin Nasaf muxlislar tomonidan turib aytganda, bu uchrashuvda darvozabon qahramonga aylandi. Xullas, Xol Muhammedov rasmiy uchrashuvlarda birinchi marta penaltidan gol ura olmadi. So'nggi 2 yilda, 2 yil bu demak shuncha vaqt davom etdi va darvozabon bu vaziyatda ajoyib reaksiya namoyish etdi. Bu holat ham o'yinni bezadi, shunday emasmi? Bir O'tkirbek Yusuf bilan suhbatlashib qolganimda shunday aytgandiki, Qo'qon 1912 ga qarshi uchrashuvlarda darvozabonlar, O'zbekistondagi darvozabonlar Murod Xolmuhammedovning penaltini amalga oshirish uslubini alohida o'rganib chiqishar ekan. Sababi deyarli har 2-3 o'yinda u penaltini amalga oshiradi va gol uradi. Va Abduvohid Ne'matov ham alohida o'rgangani aniq. Nasaf jamoasining balki murabbiylar shtabi to'liq unga qanday harakat qilish kerakligini ko'rsatib bergandir. Mana uzoq davom etgan seriya katta o'yinchi Murod Xolmuhammedov bitta jamoaning yetakchisining seriyasining yakuniga yetishiga 18 yoshli darvozabon sababchi bo'lyapti va o'zbek futbolining umidi mana shu darvozabon O'zbekiston terma jamoasida asosiy posbonga aylanib boryapti. Bu ham bir umumiy olganda o'zbek futbolini quvontiradigan bir jihat bo'ldi. Ignatiy Nesterov mana uzoq yillar davomida milliy terma jamoamizni almashtirib bo'lmas darvozabon sifatida keldi va endilikda ko'pchilik uchun ham qiziq. Uni o'rnini kim oladi? Chindan ham uzoq yillik kimdir egallaydimi degan ma'noda. Agar hozir variant mana bor. Ya'ni Ne'mat qizig'i Abduvohid Ne'matov e'tibor beradigan bo'lsa, O'zbekistonni hamma yosh toifasida o'ynab chiqishga ulgurdi. Mana milliy terma jamoaga ham jalb etilish boshlandi. Aslida bu yosh yigitlar to'liq o'ynadi. O'smirlar, yoshlar terma jamoalarining a'zosi. Qolaversa, Olimpiya terma jamoasi tarkibida talantli Osiyo chempionatida ham qatnashishga ulgurdi. Demak, yurtimizda ajoyib bir istiqbolli darvozabon chindan ham yetib chiqqan. Agar hozir Abduvohid Ne'matov o'sha ishonchni oqlab katta darvozabonga aylana olsa, o'z vaqtida masalan Real Madridda Iker Casillas shunday qilib bo'lganku, yosh o'yinchi hali 18 yoshda, haydovchilik guvohnomasini olmasdan katta jamoada asosiy darvozabonga aylangan, agar O'zbekiston milliy jamoasining ham asosiy posboniga aylanib, ishonchli o'yin ko'rsatsa, bir necha yillar, hattoki 10-15 yil biz ishonchli qo'rg'onimiz, yarim jamoamiz bor deb aytsak bo'ladi. Nesterov ham o'zi yoshlar terma jamoamiz bilan ishtirokidan boshlagan faoliyatini va mana Nasaf jamoasining oxirgi 10 ta o'yinda 8 ta g'alaba, 23 ta gol urib, 1 ta to'p o'tkazgan, to'plam nisbati quruq o'yin 9 ta o'yin. Qo'qon va bu ajoyib natija. Berdiyev gol ostida bu mutaxassis o'ylaymanki, nima deydi, Nasaf jamoasi bilan hozirgi paytga kelib chempionatda eng bir har tomonlama bir mukammal jamoa shakllantira oldi. Endi bu yerda Nasafda qandaydir muammolar borligi haqida gapirilyapti, lekin shunga qaramasdan nima deydi, yoshlar bilan u katta mablag'iga legioner olib kelgani yo'q. Masalan, qaysidir klubdan zo'r o'yinchisini sotib olib qo'ygani yo'q. Sotib yuborib yulduzlarni, boshqa yulduzlarni tarbiyalab, mana bunday seriyalar taqdim etyapti. Va shuning uchun hozirgi tarkibdagi ko'plab o'yinchilari o'tgan yili balkim ba'zi o'yinchilar bor, 2-3 yildan buyon Nasaf tarkibida o'ynab kelishyapti. Lekin aksariyati o'tgan yildan boshlab asosiy tarkibda muhim o'rinlarini topishni boshlagandi. Mana bu yilga kelib, chindan ham Ruziqulov Berdiyev ularni hammasini umumlashtirgan holda ajoyib jamoani shakllantira oldi. Berdiyev haqida ko'p gapirsak bo'ladi va oldinlik dasturlarda ham to'xtalgandik, lekin vaqtimizga qarab tezlashamiz. Ikkinchi tomonda aytmoqchi edim, Qo'qon 1912 jamoasida yo'qotish bor edi. Suhrob Berdiyev o'sha jarohat sabab Norbekov ikkalasi o'yin o'tkazib yubordi. Baxtiyor Ashurmatov baribir katta jamoa tayyorlay olayotgani ko'rinyapti. Nasaf maydonida kichik hisobda jamoa imkoniyatni boy bergandir. Penalti agar golga aylanganida vaziyat umuman o'zgarib ketishi mumkin edi. Umumiy olganda Qo'qon katta, ancha vazni bor jamoaga aylanibdi. Zohriddin, nafaqat penalti, bu yerda Qo'qon 1-0 hamma yutqazishi mumkin, to'g'rimi? Nasaf 0-0 ham o'ynadi Buxoro bilan, lekin Buxoroni o'yinini ko'pchilik gapirmadi. Sababi o'yinni farqi bo'ladi. Mag'lubiyat bilan mag'lubiyat. Bu yerda Qo'qon ochiq futbolga tayyor ekan. Qo'qon futbol bu endi masalan chempionatni eng qiziqarli o'tgan o'yinlardan biri bo'ldi-da. Eng kuchli 10 ta o'yindan bittasi so'zsiz Nasaf va Qo'qon o'yini. Masalan, beshlik o'ylab ko'rish kerak, beshlikka ham kirishi mumkin. Shu ma'noda, demak, Qo'qon yutqazsa ham munosib o'ynadi. Va keyingi o'yin Surxon Andijon, bu 6 ochkoli bahs edi va endi Zohir yo'l-yo'lakay baribir mana bu o'yindan keyin
bir muddat keyingi o'yinga o'tguncha Nasafni litsenziyasi bilan bog'liq vaziyatga ham javob berasiz va mana bu uchrashuv haqida qanday fikrdasizlar? Andijon va Surxon o'yinida mana shu o'yinda yutqazgan jamoa keyinchalikligidan tushib ketishi mumkinmi? Nima deysizlar? Endi uchrashuvda Surxon nihoyat ketma-ket mag'lubiyatli seriyaga ochkolarini yo'qotish seriyasiga yakun yasab muxlislarini xursand qildi. Qimmatli bo'lgan 3 ochkoni, balki 6 ochkoni qo'lga kiritgandir siz aytganingizdek, sababi asosiy raqobatchini mag'lubiyatga shunaqa bo'ldi. Mag'lubiyatga uchratyapti. Andijon Baxtiyor Hamidullayev yomon ishlamayotgandi. Baxtiyor Hamidullayev mana shu uchrashuvdan so'ng iste'foga chiqarildi. To'g'ri, ketma-ket 3 mag'lubiyat, 2 mag'lubiyat bo'ldi, bir durang. Natijalar biroz yomonlashgandir, lekin umumiy olganda 9 ta o'yin yomon o'tmadi. Baxtiyor Hamidullayev qo'l ostida 5 ta o'yinda ijobiy natija bor. Ijobiy natijalar bor, o'yinda o'zgarish bor. Andijon jamoasi o'yinchilari, mahalliy yigitlar hammasi o'yinni kuchaytira oldi, jamoaga natija keltirayapti. 13-chi o'rin, 12-chi o'rindagi 14-chi o'rindagi Buxorodan biroz oldinda boryapti. Chempionatda jon saqlab qolish mumkin edi, lekin rahbariyati Baxtiyor Hamidullayevni iste'foga chiqarmoqda. Nimaga? Nima uchun? Savollar ko'paydi. Savollar ko'paydi va bu savollarga andijonlik muxlislar ham javob qidiryapti. Hammaning o'z fikri bor. Endi aslida to'g'ri aytyapsiz. Bu futbolchi Andijonda hozir menimcha nima deydi? Eng yaxshi nima deydi? Tanlov edi. So'zsiz yaqin o'tmishda ajoyib hujumchi. Agar futbolni ichidan tushunadi, Hamidullayev o'rniga keladigan Berdiyev bo'lishi mumkin edi Andijonda. Endi yillar kerak buning uchun va Hamidullayev hozirgi vaziyatda Kumikovdan da yaxshiroq ishlayotgandi. Legionerlar ketib ham jamoa Metallurg bilan safarda durang, o'zi bo'lmaydi. Yoki bu jamoani uydagi o'sha Qizilqum bilan durang ham osonlikcha qo'lga kiritilgani yo'q. Masalan, Qizilqum Lokomotivni qanaqa qiynadi. Aytaylik, bu chempionatda oson yutish qolmadi. Bunaqa paytda qandaydir 5 ta o'yinda ijobiy natijani qo'lga kiritgan murabbiyga qoniqars natijalar uchun chiqish eshigini ko'rsatilishi to'g'risi meni ham hayron qoldirdi. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda Andijon jamoasiga 3 transfer oynasi uchun taqiq qo'yildi. Afsuski shunaqa, afsuski Andijon jamoasini ilgari o'ynab ketgan futbolchilari Vitaliy Mirniy ukrainalik darvozabon klubdan qarzdorliklar futbol darvozabon oldida klubdan qarzdorliklari borligi va u FIFA belgilagan muddatda Andijon klubi shu bu qarzdorliklarni bartaraf etmagani uchun Andijon klubiga nisbatan transfer qilish taqiqlab qo'yildi. Undan tashqari Radosav Aleksich serbiyalik futbolchi bor edi. Bu futbolchi ham bugun shunday xabar yetib keldi FIFA'dan. Radosav Aleksich ham aynan xuddi Mirniyga o'xshagan vaziyat. U ham klub ustidan FIFA'ga arz qilgan va natijada klubni undan ham qarzdorligi bartaraf etilmagani bois ushbu futbolchining orqasidan ham Andijonni transferi yopib qo'yildi FIFA tomonidan. Bu Andijon jamoasi uchun to'g'risi aytganda o'zi yilni boshidan ancha vaziyat uncha yaxshi emas edi. Klub uchun to'g'ri juda ham katta zarba bo'ladi, lekin imkon qadar klubda bilasizlar, yangi rahbariyat o'zgargan. Klub rahbariyati mana shu qarzdorliklarni avvaldan uzoq yillardan beri davom etib kelayotgan qarzdorliklarni bartaraf etib, Andijonda yaxshi jamoa shakllantirishga harakatlarni boshlab yuborishgan. Buni biz ko'rib guvohi bo'lib turibmiz. Tarkibni ertaga jamoa qanday to'ldirish yoki kuchaytirish mumkin? Mahalliy yigitlar bilanmi? Qanday bir shartnoma imzolaydigan agar biz 23 ta yoki transfer umuman yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazish mahalliy o'yinchilar bilan o'zi mana mahalliy o'yinchilar bilan shunaqa sharoitda ishlayotgan, imkon boricha yaxshi ishlayotgan va bir narsa mana siz aytayotgan futbolchilarni o'zi chempionatda qo'llatib hech narsa qilmadi. Ularni qanaqadir pullar va'da qilib, shartnoma pullar va'da emas, katta-katta shartnomalar belgilab klubga taklif etyapti. Demak, maqsad shunchaki to'g'ri belgilanmagan. Qilingan ishlar to'g'ri emas, bu aniq, bu fakt. Buni nimaga bunaqa ish tutilgan? Demak, muammo katta. Buni ildizi juda ham chuqur, sababi mana batafsil gapirib berish mumkin agar xohlasangiz. Nafaqat Andijon klubida bunday muammo bizda ko'plab klublarimizda bor. Masalan, Shurtan klubini ham
klubda ishlab ketgan sobiq murabbiylari Vitaliy Valivonchik hamda Igor Krushenkodan qarzdorligi uzoq yillardan buyon, adashmasam 2012-yildan buyon bartaraf etilmagan. Shu sababli ham mana shunday qarzdorliklar uzoq muddatga cho'zilgani tufayli mana Shortan klubiga ham yopildi. Qolaversa Andijon klubiga ham transferlar yopib qo'yildi. Va bu jarayonlarda klublar xulosa qilish kerak zohir. Boyagi narsa Nasaf oldingi dasturda ham so'ragan bo'lishimiz mumkin mutaxassislardan, lekin Nasaf litsenziya olish uchun AFK bilan muzokaraga kirishdimi, kirsa bo'ladimi? Vaqt baribir nima deydi? O'tayapti va bu o'tgan vaqt yangiliklar bormi? Afsuski, buni ilojisi yo'q. Sababi AFK tomonidan litsenziyalash muddatlari yilni boshida belgilab beriladi va yetarlicha, juda ham katta muddat beriladi klublarga. Batafsil vaqt juda bemalol vaqt beriladi, katta muddat. Nasaf jamoasi o'z vaqtida hujjatlarni topshirishda suskashlikka yo'l qo'ydi. Bu klub rahbariyati ham misol uchun biroz e'tiborsizlik qildi desak balkim bo'lar. Demak, endi qayta ko'rib chiqilmaydi. Afsuski, yo'q. Sababi Nasaf jamoasi o'z vaqtida A litsenziyasi bo'lishi kerak, texnik direktorda yo'llashi lozim edi. Klubda hozirgi paytda texnik direktor A litsenziyasi yo'q. Qolaversa, klub hech qanday moliyaviy hujjatlar bo'yicha ham, moliyaviy masalalar, moliyaviy kriteriya ham mavjud. Moliyaviy mezonlar bo'yicha ham barcha hujjatlarni o'z vaqtida topshirish kerak, qarzdorligi bo'lmasligi kerak. Moliyaviy mezonlarni ham Nasaf jamoasi afsuski o'z vaqtida. Endi bu hal qilinadigan narsa, lekin boyagi klublardagi litsenziya bilan bog'liq bo'lgan muammo uchun vaqt kerak. Xuddi shunday. Bunday bu kabi jihat Osiyo miqyosida juda tez-tez bo'lmasa ham bo'lib turadi. Masalan, Al-Ayn jamoasi yoki Birlashgan Arab Amirliklarining boshqa jamoalarida ham xuddi shunday muammolar bo'lgan. Bu klublarni keyingi safarlarda litsenziyalash jarayoniga jiddiy e'tibor berishiga sabab bo'ladi. Bu dars to'g'ri jihat. Sababi mana sizlar uchun ma'lumot uchun aytib o'taman. Bir vaqtning o'zida nafaqat AFK litsenziyasi va milliy litsenziya ham beriladi. Ya'ni O'zbekiston chempionatini keyingi mavsumida ham klub o'zidan o'zi sport prinsiplari asosida qatnashavermaydi. Litsenziya asosida qatnashadi shunda ham. Ikkalasi inobatga olinadi. Shu paytgacha O'zbekiston chempionatida ham milliy litsenziya olish jarayoni shunchaki u qadar qattiq e'tibor berilmagan. Biz bu yildan hamma narsani jiddiy e'tiborga oldik. Sababi aynan litsenziyalash talablari bajarilsa, litsenziyalash juda muhim narsa. Litsenziyalash talablari bajarilsa, klub infratuzilmasi har jihatdan mos bo'ladi. Klub uzoq vaqt qarzdor bo'lib qolib ketmaydi mana Andijonga o'xshab klublardan yoki Qo'qon jamoasini projektor uzoq yillar, masalan, qaysidir klublarda projektor uzoq yil qolib ketib qolmaydi. Qaysi jamoalar osilib turibdi hozir? Masalan, litsenziyadan o'tib. Masalan, Qo'qon 1912 jamoasi, Buxoro jamoasiga ham, Andijonga ham biz O'zbekiston chempionatini keyingi yil mavsumida qatnashish uchun litsenziyani ham shartli ravishda berdik. Sababi u yoki bu jihatida kamchiliklar bor. Balki projektori yo'qdir. Surxondachi. Surxon jamoasi ham xuddi shunaqa. Lekin to'g'risi bo'ladi, bu borada ishlanish kerak. Shunchaki taklif emas, muddat berib, qayta-qayta tekshirib, aprel oyigacha muddat berilgan. Aprel oyigacha. O'sha shunchaki qarab qolinmasdan tekshirib turilsa bo'ladi. Ana, xuddi shuni nazorati oldin unchalik afsuski jiddiy bo'lmagan. Hozir sanada ko'rilgan. Mana bu yil birinchi marta aytmoqchi bo'lganim, milliy litsenziya ham shartli ravishda berildi ushbu klublarga. Bu degani nazorati bo'ladi. Aprel oyigacha klublar shu kamchiliklarni bartaraf etadi. Masalan, projektor bilan bog'liq muammosi bo'lsa, smetasiga qo'shadi va yakunda hech klublarimiz uzoq futbolchilardan qarzdor bo'lib qolmaydi yoki maydonida katta muammosi bo'lmaydi yoki projektorida. Shu orqali har taraflama mos keladi Superliga talablariga. Rahmat sizga. Va albatta bu jarayonda klublar to'g'ri ishlash uchun professional futbol ligasining o'rni katta. Oldinlari endi balki ancha oldindir klublar o'sha faqat qishning oxiri oyida chempionat boshlanishida tekshiruvdan o'tardi. Buyurtma berdik, kelib qolar yozgacha deb keyingi yilni o'tkazib yuboradi. Hozir bundan buyog'iga bunday yo'q. Biz hamma narsani talabini qattiq qo'yamiz. Har bir klublar aynan mana shu talablarga to'liq javob bersa ishtirok etadi. Shu orqali ham keyinchalik qaysidir klub masalan 2-o'rin yoki 3-o'rinni olib, jamoa juda yaxshi o'yin namoyish etadida, yakunda biror bir xalqaro musobaqasi qolib ketish natijasi mana shu narsa takrorlanmaydi kelajakda, xudo xolasa. Rahmat. Demak, keyingi o'yinga o'tamiz. Turning markaziy qarama-qarshiligi edi. Demak, Olmaliq shahrida AGMK va Paxtakor jamoalari o'zaro bahs olib bordi. Bitta narsa, markaziy uchrashuvda AGMK klubi tarixidagi eng yirik mag'lubiyatni qabul qilib olyapti. 0-6, bunaqasi bo'lmagan ekan. Lekin har bir o'yinda o'z tarixi bor. Bu yerda AGMK juda ham kuchsiz o'ynamadi. Shunchaki o'yini qovushmadi. Paxtakor 8 ta hujum qilsa, 6 tasini golga aylantirdi. Shunaqa o'yin bo'ldi. O'zi hujumlarni muvaffaqiyatli yakunlash va
tashkil etilayotgan golli vaziyatlarni dan foydalanish koeffitsienti juda yuqori baxtli ko'rdi. Bu o'yinda endi 90% ga uddaladi jamoa. Demak 0-6 o'yinni saqlab bordim. Zuhriddin bu uchrashuvda menimcha, men nazarimda Qosimov birinchi galda hammasini to'g'ri taqsimlab, reja bo'yicha himoyaga urg'u qaratib, paxtakorni yopib tashladi. Faqat paxtakorda klass yuqoriligi ko'rindiki, uzun paslar bilan o'ynay boshladi jamoa. Birinchi gol yuzaga kelganda Qojakbar to'pni Sergeyev yetkazib berayotganda yerdan pas emas, odatiy uslub emas. Havoda o'ynadi. Havodagi kurashdan keyin Masharipov gol urib ketdi. 24-daqiqagacha Paxtakor aytarli vaziyat yaratmadi. Lekin ana shundan boshlab keyin mana bu vaziyat bor edi. Bu ham qanotdan uzatilgan zarba. Endi qanotdan ham Paxtakor doim yaxshi hujum qiladi. Va mana bu goldan keyin hammasi o'zgarib ketdi. Keyin AKMK'ga nima yetishmadi? Mana shu vaziyatdan keyin 0-6 bir o'ylaganda ham bir aniq bashorat qilish murakkab jarayon edi. O'zi Paxtakor jamoasi so'nggi paytlar Bavariya rejimini yoqib olgan, ya'ni har qanday holatda ham motivatsiya topyapti. Jamoa murabbiylari bu borada murabbiylar shtabi alohida ishlayotgandir, moliyaviy tomondan qandaydir qo'shimcha rag'batlantirishlar bo'layotgandir. Har holda raqobat pasaygan joyda, masalan PSJda bo'ladi yoki boshqa joylarda bo'ladi, bitta jamoa yaqqol yetakchi, lekin chempionlik deyarli aniqlashib qolganda o'yinda pasayish kuzatiladi. Germaniyada, Bavariyada bunday emas. Bavariya Germaniya Bundesligasi yaqqol yetakchi va doim 100%lik o'yin namoyish qilib keladi. Katta-katta hisoblarni qayd etib tashlaydi. 2020-yil Paxtakor jamoasi mana shunday o'yin namoyish etyapti. Toshkent jamoalarini ayab o'tirmayapti. Bunyodkorni yirik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. 5-0 hisobda. Lokomotivni yirik hisobda mag'lubiyatga. 7-0 bo'ldi? 7-0 eng yirik hisob va mana AGMK so'roq qoldirmayapti. Poytaxtdan ham chiqib 6 tili bo'lyapti gol. So'roq qoldirmayaptiki, Shota Arveladze mana men Paxtakorga teng keladigan raqib topilmaydi degan narsani ko'rsatib qo'yapti. O'zi murabbiylar bilan gaplashsangiz ham boshqa jamoa murabbiylari o'zi Paxtakorga chempionlikni topshirib, ikkinchi va qolgan o'rinlar uchun o'yin o'tkazsak yaxshi bo'lardi degan bir hazilomuz gapni aytayapti. Bu nima? Haqiqatan Paxtakor yuqori darajaga chiqdi. Paxtakor 2020-yilni to'liq olib ketyapti. Hali O'zbekiston Kubogi bahslari bor, lekin chempionatda gegemon katta ustunlik bilan chempion bo'lyapti deb aytsak bo'ladi. O'zi zohir mana e'tibor bersak, bu jarayonda muxlislar ba'zida nimaga endi Paxtakor shunchalik kuchli qolganidan ajralib qolgan, demak saviya boshqacha va bizda chempionat sust deyishadi. Yo'q. Hisoblab ko'ring, mana Osiyoda shunaqa paytlar bo'ladi, boshqa mamlakatlarda ham mayli futbol rivojlanmagan, masalan Turkmanistonda oltin asrning yillar davomida chempionligi u boshqa masaladir, lekin Saudiyada Hilol bir chempion bo'lsa ketma-ket hech kimga bermaydi. O'yin sifati o'sha ittifoqdan, ittihoddan ham, o'sha Al-Ahlidan ham kuchli bo'laveradi, Al-Nasrdan ham. Yoki birlashgan arab amirliklarida so'nggi yillarda Sharja mana chempion bo'ldi. Bu yil ham peshqadam 100%lik natijamay ketyapti. Eronda ham Peruzi istiqlolga hech narsa qoldirmayapti oxirgi yillarda. Bo'lmasa Eron futboli qanaqa? Demoqchimanki, bu jarayon butun dunyoda bor. Aytaylik, mana Bavariyani so'qirdan aytyapti. Germaniya deb shunaqa tortishadi, talashadi. Leipzig yoki bo'lmasa Dortmund, Gladbach, lekin baribir bay kuchi yetmaydi. Yakunda finishga yaqin muddatdan oldin Bavariya chempion bo'ladi va odatda mavsum boshida ham shunaqa fikr. Baribir oxirida Bavariya chempion bo'ladi deyiladi. Bizda ham shunaqa. Va bu o'yin haqida sizda qanaqa fikr bor? O'yin to'g'risi balkim Paxtakor jamoasini ustunligini ko'pchilik taxmin qilgandir, lekin hisob bu qadar yirik ko'rinish oladi. Hech kim o'ylamagan, men ham shaxsan o'ylamagandim. O'zi bir jihatga e'tiborimni tortdi. AGMK jamoasi mavsumni juda zo'r boshladi. Mavsum startidan juda yaxshi formada keldi, nimagadir oxirgi turlarga kelib tempni biroz pasaytirganiga. Endi bu raqiblar bilan ham bog'liq. Men nazarimda sababi Qo'qon bilan ham zo'r o'yin bo'ldi. Kimdir yutib ketish kerak edi, Qo'qon yutib ketdi. Uyda o'ynadi. Nasafni yutish hozir endi qiyinroq va Nasaf o'ylaymizki, Paxtakor bilan kutilgan o'yinni namoyish etib bera oladi. Hali bu mavzuga to'xtalamiz. Uy safar bo'ldi. Nasaf Paxtakorni uyda qabul qiladigan bo'ldi. Bu chempionatimizning yutug'i menimcha. Masalan, mana shu o'yin uchun ham uy safar saqlanib qolingani yaxshi bo'ldi bir tomondan. Keyin nima deydi? Bu jamoani mana katta jamoalarga qarshi o'ynadi baribir. Turnir jadvalida yuqori o'rinlar o'zi bilan atrofdagilar. Shuning uchun menimcha boy berdi va bu yog'iga to'rtta turda AGMK yana xavfli bo'lsa kerak.
Ana Paxtakor yirik hisobda g'alaba qozonyapti. İki o'yinchi bilasiz, Hamdamov va Alijonovning o'yinida Osiyo Chempionlar Ligasidan keyin biroz pasayish va charchoq kuzatilayotgandek edi. 22-chi turga kelib, Alijonov go'yoki endi kuchga to'lib bir ochilayotgandek va Hamdamov ham juda yaxshi harakat qilyapti. Ya'ni Paxtakor jamoasida oldingi turlarda chap qanot ko'proq foyda ko'rsatgan bo'lsa, AGMK'ga qarshi ham chap qanot, ham o'ng qanot va markazda Chiran to'pni o'zida juda yaxshi ishlab gol urayapti. Ya'ni deyarli hamma narsa o'xshadi. Paxta Bunyodkor jamoasi, AGMK jamoasi haqida gapirmoqchi edim. Mana Qosimov birinchi davrada ketma-ket mag'lubiyatsiz seriyalarni qayd etdi. Birinchi davrada umuman yutqazmadi. Raqiblar birinchi davrada ham shu ketma-ketlikda kelgan edi. Ya'ni Nasaf, Qo'qon, Paxtakor. İkinci davradagi holat o'sha mashhur bo'lib ketdi-ku. Suv bu obu hayot, suv suvni ta'mi muz bilan degan Qosimovning holati mana shunday menimcha. 3ta o'yin, 3ta mag'lubiyat, to'plar nisbati 0.9. Mana bu statistika AGMK da ishlar yaxshi emasligini ko'rsatyapti, lekin har bir klub bilan bo'lib turishi mumkin. Endi masalan, bu AGMK ni nimaga alohida mana bu ko'rsatkich qayd etilyapti? Surxon yoki Buxoro, Andijonni ko'rsatkichlar qaysidir turlarda qayd etilganda bundan ham statistika yomon edi. Sababi AGMK 2-chi o'rin uchun kurashyapti. Hozir ham imkoniyati bor. Ligada ishtirok etishi mumkin. Katta jamoaga aylandi shuning uchun va o'ylaymizki, joyiga tushib ketadi, lekin bir narsa faktki, futbolni natija boshqaradi. Natija e'tiboridan hozir AGMKda hammasi yaxshi emas. Boya Zohir mavsum boshida deb aytib o'tdingiz, menimcha AGMK mavsum boshida Metallurg bilan durang, keyin yana bitta durang Sudyona bilan. Sal sekinroq, tez Tempo olib tezlashgan. İkinci davrada Metallurg bilan mag'lubiyat, keyin ketma-ket g'alabalar, hozir yana tushish. Ko'ramiz, hali so'nggi 4 turda baribir AGMK katta natijalarni qo'lga kiritsa kerak. Endi Nasaf chiqib ketyapti Osiyo Chempionlar Ligasi kurashidan, demak AGMK bu borada yetakchiga aylanib oladi. Mashal Lokomotiv lavhalari ham berila boshladi. Bu jamoalar haqida ham gaplashamiz. Endi Mavrudi kelganda baribir yo'l-yo'lakay mana shu uchrashuv haqida ham fikr bildirib, keyin boyagi so'nggi 4ta tur haqida ham Zohir sizdan so'rayman. Zohiriddin hisob ochilmadi. Men nazarimda Mashal yaxshi o'ynadi. Mashal ancha o'ziga kelibdi. Yutishi mumkin-da bu o'yin. Ketma-ket mag'lubiyatlardan so'ng mana dastlabki daqiqalarda yuzaga kelgan holat, Moyin Murtazoyev bilan bo'lgan vaziyat. Raqib unga nisbatan harakat qildi, hakam penalti belgilamadi. O'zi penalti tepmagan, menimcha Mashal qoldi. Penalti tepmagan, adashmasam joriy mavsum yoki eng kam penaltini amalga oshirgan yoki tepmagan, eng kam bo'lish kerak. Penaltidan gol urmagan adashmasam Mashal, bu borada qandaydir yoki Mashal o'yinchilari jarima maydoni ichida penaltini ishlash borasida yaxshi harakat qila olishmadi yoki hakamlar bu borada ularga imkoniyat berishmadi. Xullas mana shunday. Lokomotivda ham charchoq kuzatildi. Ketma-ket Voho jamoalarga qarshi Temur Kapadze qo'l ostidagi Lokomotiv o'yin o'tkazdi va mana shu charchoq sezilyapti. Toshkentga qaytib kelib, yana Buxoro orqali Muborak shahriga yetib borgan. Mana shu charchoqlar o'yin jarayoniga ta'sir o'tkazdi. Bu qadar yuqori tezlikda o'yin bo'lmadi. Ikkinchi tomoni Mash'al 5 talik himoyani tanladi. Ya'ni 3 markaziy himoyachi, 2 qanotdagi o'yinchilar. O'zi odatda shunaqa o'ynaydi-ku. Ko'proq baribir o'z maydonida bunday o'ynamasdi. O'z maydonida birinchi galda himoyaga e'tibor qaratdi. Himoyaga e'tibor qaratib, mag'lubiyatli seriyani uzib olishga harakat qildi. 6 ta o'yinida mag'lubiyat. Dilaver Vaniyev va bu biroz bosimdan chiqib olyapti. Bu kerak edi. Lokomotiv baribir ustunlik qildi. Vaziyatlar yaratdi Temurxo'ja Abduxoliqovni alohida aytishimiz kerak. Darvoza to'siniga ustuniga tegib to'p qaytdi bir necha bor. Hisob ochilib, qaysidir tomon yutib ketishi mumkin bo'lgan o'yin. Baribir teng kurash va tomonlar yakunda bir ochkodan ishlab olyapti. Albatta, durang natija o'ylaymanki, ikkala jamoa uchun ham yaxshi bo'ldi. Salbiy emas. Ha, salbiy emas. 6 ta mag'lubiyatdan keyin durang masalan uchun yomon emas. Masalan, safarda durang Lokomotiv uchun yomon emas. Uyda mana shu raqibga yutqazgan. Zohir, muxlislar kutgan mavzu, matbuotda e'lon qilindi, lekin baribir hali televizion orqali bu jarayonni sharhlarda aytyapmiz. Mutaxassis sifatida mana professional futbol ligasi vakili sifatida qatnashyapsiz. Terma jamoa yig'ini tugagach 18 noyabrda tugasa, ertasi kuni yo'q, takvim bo'yicha keyingi turlar boshlanadi, 23-tur.
Demek uy safar tizimida o'tiladi. Bunga qanday kelindi? Nimaga boyagi variantlar ko'rilganligi ma'lum mayli. Lekin bu to'xtamga kelinishida nimalarga e'tibor qaratildi va klublar bunga nima deydi, rozi bo'lishdimi? Biz bevosita musobaqani o'tkazuvchi tashkilot sifatida hamisha klublarni tinglashga, ularni ham fikrlarini bilishga hamisha qiziqamiz. Bundan oldin muhokama qilingan formatlar bo'yicha ham klublar bilan bevosita fikr almashgandik. Masalan, neutral maydonlarda o'tkazish bo'yicha ham bitta jihatga alohida e'tibor qaratgan bo'lardim. Biz avgust oyida hammani mana xabari bor, chempionatni markazlashgan holatda davom ettirdik. Aynan mana shu narsa bizni eng katta yutug'imiz bo'ldi deb ayta olaman. Ya'ni juda ham ajoyib, juda tanlangan qulay vaqtda chempionatni markazlashgan holda davom ettirganimiz ayni paytda bizga chempionatni o'z vaqtida yakunlash, qolaversa bu orada biz e'tibor bergan bo'lsangiz, Paxtakor jamoasini Osiyo Chempionlar Ligasidagi musobaqasida qatnashib kelishiga ham taqvimda joy ajratib oldik. Milliy terma jamoamizni har oy yig'inlar o'tkazishiga joy ajratib bera oldik. Bu eng katta yutuqlarimizdan biri bo'ldi. Bevosita uy safar tizimini tanlashdi bo'lsa, klublarni har biri bilan maslahatlashdik, ayniqsa klublarni bosh murabbiylarining fikrlarini tingladik. Sizga aytib o'tishim mumkin, 10 ta klub bosh murabbiyi uy safar tizimi ma'qulligini aytib o'tishdi. 4 tasi ma'qullamaganlar qaysi? Ular AGMK, Metallurg, Toshkent viloyati jamoalari hamda Muborak shahrida o'yinlarni o'tkazayotgan Buxoro hamda Mashal jamoalari. 4 ta. Endi biz baribir 10 ta klub uy safar tizimini xohladi. Bunga sabab nima? Sababi ayni paytga kelib karantin qoidalari biroz yumshatilganiga qolaversa, anaqa tomondan maxsus komissiyalar tomonidan muxlislarni ham stadionlarga kirishga ruxsat berilgani asosiy faktor bo'ldi. Ya'ni muxlislarni qarshisida klublar chempionatni oxirgi turlarini, hech bo'lmaganda oxirgi 4 ta turni mana hal qiluvchi turlarni o'zlarining muxlislarini qarshisida o'tkazishni ma'qul topishdi. Biz chempionatni davom ettirish uchun mana iyun oyida maxsus reglament ishlab chiqdik. Pandemiya davrida chempionatni davom ettirish bo'yicha. Qolaversa, OSPFL qoshida tibbiyot xodimlaridan iborat komissiya tuzildi. Ular chempionatdagi futbolchilarning hammasini test topshirish jarayonlari, sog'lig'i, virusga chalinganlarni alohida izolyatsiya qilish narsalar kabi jihatlarni qattiq nazoratga tutgani ayni paytda mana biz chempionatni deyarli katta yo'qotishlarsiz mana o'z vaqtida yakunlash imkoniyatini bermoqda. Bu orqali mana 3-dekabr kuni Superligani yakuniy turi o'tkazilsa, undan keyin O'zbekiston Kubogini ham o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Oxirgi 2 ta tur uchrashuvlari bir xil vaqtda boshlanadi. Oxirgi o'rinlarda natijalar hal. O'sha bo'yicha so'ramoqchi edim, qarang. Adashmasam o'tgan yili har doim shunaqa qilinadi, lekin aytaylik, o'rta pog'onada borayotganlar bahs olib borsa yoki oltin medal masalasi ertaga masalan Bunyodkor Paxtakor o'yinida hal bo'lishi ehtimoli katta, Paxtakor yutsa va Paxtakor medallarni hal qilsa va ligada qolish uchun kurashadigan jamoalarni ochkolariga ta'sir qilmaydigan o'yinlar bo'lsa, qandaydir bo'lish vaqtini yoki sanasini 2 kunga bo'lish rejada yo'qmi? Yo'q, yo'q. Bu o'zi butun dunyoda ham bor tajriba. Ya'ni oldindan aniq aytib olmaymiz-ku, masalan, yo'q, o'sha paytga kelib shunaqa bo'lsa o'zgartirilishi mumkinmi? To'g'ri, lekin o'yinlarni boshlanish vaqtlari, uni o'yinni tashkil etish bilan bog'liq turli xil protseduralar barchasi ancha oldindan rejalashtirilganini inobatga olib, buni hozircha endi bir xil vaqt. O'zi aslida shunaqa-yu, lekin baribir umumiy men aytib o'tgan jihatda muxlislarni tomonidan turib aytayapman, o'yinlar translyatsiyasida tomosha qilish. Ha, 7 ta o'yinni bir xil vaqtda 7 ta kanalda o'zi o'tgan yili bo'lganda ham deyarli barcha o'yinlar jonli efirda MTRK'ning turli kanallari orqali 5 ta o'yin adashmasam jonli efirda edi. Mana shuni hisobga olib aytgandim. Endi baribir yana bitta jihatga alohida e'tibor berish kerak. Masalan, turnir jadvalidagi bitta, ikkita yoki o'rin hal bo'lgani bilan juda ko'plab o'rinlar uchun raqobat boradi. Masalan, yuqori jamoalar aytmoqchi hal bo'lmaydi, xuddi shunaqa. Pastki jamoalar bo'lsa jon saqlab qolishi. O'shuning uchun ham har bir jamoa bir xil vaqtda o'yinni boshlagani boshqa raqibni o'yinini bilmaydida, yana ham qiziqroq, shiddatliroq o'yinlar taqdim etamiz. Albatta, biz bir xil vaqtda shiddat bo'ladi. Qarang, Salomat Kutubboyevga qizil kartochka ko'rsatilgan holat Referee Time sahifamizda bu jarayonga ham e'tibor qaratadi mutaxassis va Sudiyona Metallurg uchrashuvi lavhalari
muxlislar e'tiboriga havola etilyapti. Siz aytib o'tgan o'rinlar masalasida mana shu ikkita klub kuchli beshlikka kirish harakatida va bu jamoalar beshlik baribir medal emas, lekin bu beshlik. Va beshlikka kirish uchun Bunyodkor, Sudyona va Metallurgni bir xilda bir qattiq kurashayotganligi mana shu 3 klub o'rtasida raqobatni yuzaga keltirgan. Hisob ochilmadi bu o'yinda. Bu o'yin haqida ham baribir to'xtalishimiz kerak. Sudyona ko'proq hujum qildi ikkinchi taymda. Metallurg yaxshiroq ko'rindi birinchi taymda. Lekin yakunda hisob 0-0 va o'ylaymanki, mana shu hisob qaysidir ma'noda o'yinga mos tushdi. Suhriddin, agar qo'shimcha bo'lsa, marhamat. Mana shu uchrashuvda, endi birinchi o'yin haqida hozirroq gap qilmoqchi edim, keyin Zohirga savolim bor. Dar haqiqat, Metallurg ko'proq himoyani ushlab, kamida bir ochko bilan ortga qaytishni maqsad qilganligi sezildi. Sug'diyona esa turdan turga hujumkorligi oshib boryapti. So'nggi turda o'sha safarda Buxoroni yirik hisobda mag'lubiyatga uchratib, ortga qaytdi. Jasur Hasanovda, Norxonovda, Javohir Qahramonovda ishtiyoq, xohish ancha yuqori, bu sezildi, lekin Metallurg kerakli o'yinchilarni yopa oldi va natijani qo'lga kiritib ketdi. Mazkur bahsda bir qiziq holat yuzaga keldi. Metallurg jamoasining o'yinchisi Xudo shukr Sattorov 20-chi raqam ostida harakat qilayotgan o'yinchi maydonga tushmoqchi bo'ldi, lekin bosh hakam ruxsat bermadi, qaydnomaga kiritilmagan dedimi? Shu borasi bu borada qandaydir PFLda ma'lumot bormi? Zohir. Qaydnomaga kiritilmagan futbolchi sahrida maydonga tushyapti deb o'yladi hakam. Aslida qaydnomaga bu futbolchi kiritilgan ekan. Bu borada qandaydir muhokama bo'ldimi demoqchi Zohirdi. Muhokamalar bo'ladi. Bu vaqtda men o'zim ham boshqa o'yinda bo'lganim sababli to'liq tafsilotlarga umumiy tur tahlili, umumiy amalga oshiriladi. O'zi umuman ham qaytnomaga kiritilgan futbolchi agar kiritilmagan bo'lsa, umuman maydonga tushirilmaydi. Albatta tushirilmaydi. Lekin bunday bir tushunmovchilik bo'lgan, jarayonda bevosita ishlagan komissar hakamga tushuntirdi va vaziyat tezda bartaraf etildi. Mana shunday holatlar bo'lib turadi. O'zim ushbu ortda qolgan turda Bunyodkor Buxoro uchrashuvida komissar sifatida tashkil ishlarga umumiy mas'ul sifatida faoliyat olib bordim. Shuning uchun ham to'liq e'tiborim o'sha uchrashuvga e'tibor qaratilgandi. Ha, boyagi vaziyat ko'rsatilyapti. Siz ishlagan o'yin Buxoro Bunyodkor o'yin lavhalarini ham hali ko'rib chiqamiz. Sudyona Metallurg bahsida mana Sattorov maydonga tushmoqchi. Ilgizdan tashib kelib, qani ko'rsat, qaydnomada bormi bu futbolchi degan fikrni aytayapti. Birinchidan ruxsat bermadi. Keyin ruxsat bermadi. Rajabov ishlagan edi, ancha tajribali mutaxassis, komissar jarayonga aralashib, komissarga tushuntirdi, bosh hakamga tushuntirdi. Keyinchalik Sattorov bu holatda emas, bir 5-10 minutdan keyin maydonga tushdi. Ushbu vaziyatda biroz tushunmovchilik yuz bergan, lekin yakunda baribir bartaraf etib futbolchini e'tibor qarating, keldi, ko'rsatdi, qaydnomada bor, Sattorovni kiritganman. Endi bevosita xuddi shunday. U to'ldiradi-ku, ko'rib chiqqan narsa. Biz sharhni boshlash arafasimizda tarkib o'zgarib qolgan paytlar bo'lgan. Ya'ni mashg'ulotlar olib boradi, chegal yozida kimdir jarohat olsa, o'ringa boshqa futbolchini yozib beradi, komissar buni biladi. Lekin mana bu zaxira hakami oldinroq belgilangan tarkibni bizni qo'limizdagi tarkibga o'xshagan tarkib qo'lga kiritgan bo'ladi, shunaqa jarayon. Xuddi shunday bo'lishi ham mumkin. Aynan xuddi shunday bo'lishi mumkin. O'yin payti bevosita almashtirishlar, zaxiradan maydonga tushadigan futbolchilarni baribir 4-chi zaxira hakami nazorat qilib boradi. Albatta. Hali bu bartaraf etilgan. Mana bu o'yin Paxtakor stadionida bo'lib o'tgan va Bunyodkor Buxoro uchrashuv sharhida ishladim. Bir narsa, yaxshi o'yin bo'ldi. Tezkor gol bo'ldi, qiziq. 30-chi soniyada Erkinov gol urdi, Bunyodkor hisobda oldinga chiqib oldi. 30 soniya qolganda Buxoro gol urdi, hisob tenglashdi. Va bu o'yin ssenariysi uncha-muncha tashkillashtirib yozsa ham yozilmaydigan ssenariy bo'ldi. Haqiqatan ham futbol shunisi bilan qiziq. Buxoro butun o'yin davomida himoyada o'ynadi. İkkita hujum qilib bitta gol urdi. Bunyodkor butun vaqt davomida nazoratni qo'lda ushlab turdi, vaqti bilan keskin hujumlar uyushtirdi, lekin foydalana olmadi. Bittagina vaziyat mana bu startdagi gol. Xullas 1-1. Mana futbol Buxoro uchun menimcha bu oltinga teng ochko edi. Mana Zohir, uchrashuv dastlab Bunyodkor stadionida bo'lib o'tishi lozim edi. Keyinchalik o'yin kuni ertalab ma'lumot chiqdiki, Paxtakor stadioniga ko'chirildi. Nima sababdan? U faqat o'yin kuni emas, bu aslida o'yin dushanba kuni bo'lib o'tgan bo'lsa, bu masala juma kuni hal etilgandi. Buxoro jamoasi uchrashuvni neytral maydonda birinchi davradagi o'yindan kelib chiqqan holda neytral maydonda o'tkazilishini mana shu stadionda bo'lganda birinchi davradagi adashmasa.
birinchi davradagi adashmasam Paxtakor stadionida bo'lganda markazlashgan holatda tashkil etilayotgan o'yinlarning birinchisi edi. Undan yo'q, xuddi o'shandan bitta oldingiz. Bitta oldingiz. Birinchisi edi. Undan keyin markazlashgan holatdagi o'yinlarga kirib kelgan. Xuddi shunaqa. Keyin Bunyodkor jamoasi vakillari bunga o'zlarini qarshi emasliklarini bildirishdi. Yakunda ikkala tomon kelishgan holda Paxtakor jamoasiga Paxtakor stadionida uchrashuv o'tkaziladigan bo'ldi. Paxtakor jamoasi ham stadionini berishdi. Qarshilik qilmadi. Shu sababli ham uchrashuv aynan mana shu stadionda bo'lib o'tdi. Ikkinchi tomoni Bunyodkor stadionining holati qanday? Chunki ba'zi ma'lumotlarda stadionning holati, maysaning holati yaxshi emasligi uchun ko'chirildi degan bir kuzda yaxshi bo'lmasligi ma'lumot tarqatildi. Yaxshi emas. Endi kuzga kelib ko'p qilib maydonlar biroz o'zini sifatini yo'qotadi, lekin bu uchrashuv bu maydon orqali emas, balki Buxoro jamoasi. Demak, 18-chi turdagi o'yin aniq Bunyodkor stadionida bo'lib o'tadi. Ya'ni Bunyodkor Paxtakor bahsi. Bunyodkor Paxtakor bahsi albatta Bunyodkor stadionida o'tkaziladi. Albatta bu uchrashuv haqida ham gaplashamiz. Keling, Marvuda kelganda hozir mana bu o'yindan keyin bu haqda ham to'xtalarmiz. Qizilqum Navbahor bahsi. Demak, Qizilqumni uyda Navbahorga boy berishi to'g'risi men kutmagandim. Sabablarini aytishga harakat qilaman. Sababi Qizilqum masalan o'z maydonida Lokomotiv bilan birinchi raqamda o'ynab 1-1 o'ynadi. Qo'qonga qarshi uchrashuvda 0-1 ga boy berganda comeback qildi, 2-1 hisobida yutdi. Hozir endi Qo'qonni yutish qiyin bo'lib qoldi, to'g'risi. Xullas Navoiyda mana bu mutaxassis Aktamov boshchiligidagi jamoa chaqilmas yong'oq. Chempionatga qandaydir bir yaxshi ko'rinish berib turadi Qizilqum ham. To'g'ri masalan, hammani yutavermaydi, ketma-ket, lekin ba'zida kutilmagan natijalar Qizilqum jamoasi etadi va bu o'yinda Qizilqum jamoasi menimcha erta jarohatlar haqida aytdi Aktamov. Masalan, Qilichev tark etdi, Jo'rayev tark etdi, bu futbolchilarning o'rniga tushganlar ishonchni oqlamadi deb. Lekin bundan tashqari Nomon Hasanov Navbahor o'yinini qura oldi va Navbahor xuddi mavsumga tayyorgarlik ko'rgandek yangi murabbiy bilan chempionatni o'sha qolgan qismiga tayyorgarlik ko'ryapti va hozir hatto uyda ham mana Qizilqumdek jamoa hech narsa qila olmadi. Demak, hozir Navbahor O'zbekiston Kubogiga ham juda jiddiy tayyorgarlik ko'ryapti. Ajabmas, finalni o'ylayotgan ligaga yo'llanma olishning bitta yo'li sifatida Kubokga yondashayotgan bo'lsa, menda shunaqa fikr paydo bo'ldi. Zohiriddin, endi Navbahor haqida hozir bir o'z ma'lumot bersam, baribir jamoaviy o'yin deymiz, yetakchilar kerak ekanligi mana shunday holatda bilinib qolyapti. Navbahor qiyin vaziyatda va Aziz Turg'unboyev mana shu o'yinchiga ko'p narsa bog'langan edi. Paxtakor bilan talashildi, yana Navbahorda olib qolindi. Qiyin vaziyatda Aziz Turg'unboyev yordam beryapti. Hattoki o'sha mutasaddilar nega Turg'unboyevni o'z vaqtida qo'yib yubormadinglar deb e'tiroz ham bildirgan edi bir intervyuda. Mana shunday o'yinlarda kerak. Turg'unboyevning bir o'zi 2 gol urib, Navbahorga qimmatli bo'lgan 3 ochkoni taqdim etdi. Quyi pog'onalarni Navbahor jamoasi muxlislari qabul qila olishmaydi. Har qanday holatda Nomonov endi keldimi yoki endi jamoani quryaptimi, tanqidlar bo'ladi. Mana shu tanqidlardan, bosimdan Navbahorni olib chiqmoqda Aziz Turg'unboyev. Va albatta Nomon Hasanov, mana bu futbolchiga alohida rahmat aytish kerak. Turg'unboyev milliy terma jamoada ham o'ylaymizki, oldindagi Suriya va Iroqqa qarshi o'yinlarda maydonga tushib gol uradigan payti ham yetib kelyapti. Bu yigitda masalan biroz bosim bo'lardi, bosh jamoada bosimni yengib o'tish kerak. Mana chempionatimizda har safar e'tirof etilyapti. Shunchaki gol urish oson emas. Masalan, nima deydi? Mana bunday gollarni urishamiz. Standartdan yuqori ijro. Yana kimga? Ignatiy Nesterovga gol uryapti, to'g'rimi? Ignatiy Nesterovga qachon gol uraman deb Bobur Abduxoliqov orzu bilan yashab niyatiga yetdi masalan deb bu yil yetdi. Nesterovga ikkitalab gol uryapti Turg'unboyev. Shuning uchun bu futbolchini o'ylaymizki, terma jamoadan ham ko'p narsa kutamiz. Mana qarang, hozir qanday vaziyat? Zabihullo O'rinboyevda hisob yanada yiriklashib ketishi mumkin. Nomon Hasanov aytdi o'yindan keyin, bu uchrashuvda biz ko'plab gol ura olmadik, bundan ham katta hisob bo'lishi mumkin edi. O'yinni ko'rmaganlar hayron bo'ladi. Yo'q, Qizilqum uyda shuncha. Hattoki Namanganda Kanchelskis qo'l ostida Qizilqum bilan o'yinda 1-0 hisobida zo'rg'a yutgandi. Golni penaltidan urgandi, adashmasam. Mana javob o'yinigacha ko'p narsa o'zgardi. Nima asosiy o'zgardi? Menimcha asosiysi murabbiy o'zgardi. Mana bizga shart emas, juda katta mablag'ga xorijlik legionerlar, bizni o'zimizdan mahalliy mutaxassislar bo'ladi. Doimo aytib kelaman mana shu fikrni Zohir. Endi bu futbolda nima deydi, alda bo'lmaydi, faktlarga tayanib ko'riladi. Natija o'yinida ko'rinadi. Shuna o'yiniga qarasangiz, Hasanovda ham boshqa mahalliy murabbiylarda, o'sha Aktamovda ham yoki Ravshan Haydarovda ham
endi Surxonda xorijlik murabbiy ishlamadi-yu, ko'rinyapti. Yoki Jamshid Saidov degan, buni xorijliklar muammosi davom etyapti. Legioner chaqirgan, yarim pulini olish uchun shartnoma tuzgan, keyin FIFA ga murojaat qiladi, FIFA taqiq qo'yadi. Xullas, professional futbol ligasi klublarni shartnomalarini mana shu jarayonlarni o'rganib, yarim ish vaqtini shunga sarflayapti hozir, to'g'rimi? Osha muammolarga, klublar yo'l qo'ygan muammolarga. Yana bir jihatiga e'tiboringizni tortgan bo'lardim. O'zi murabbiy o'zgarsa, jamoada ruhiyat ham o'zgaradi. Yangi murabbiy kelgach, masalan, futbolchilar ham o'zini qaytadan noldan boshlash yo'q, qo'poroq qilib aytganda, noldan qilib boshlash boshlaydi. Ya'ni o'zini ko'rsatishga qaram harakat qiladi. Shu jihatdan ham balkim ba'zida jamoalarda murabbiy almashishi jamoaning foydasiga ishlaydi. Hozir Kanchelskis borasida turli xil ma'lumotlar chiqyapti. Bu borada PFLga qandaydir xat, ma'lumot keldimi? Bizga agar masalan murabbiy ishlab ketgan murabbiy klubga nisbatan arz qilsa va ushbu ishni FIFA ko'rib chiqishini boshlagandan keyin albatta O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga u orqali professional futbol ligasiga ma'lumot beradi. Hozirda aynan shunaqa gaplar ko'p rostdan ham urchida, ko'p joyda yozilyapti. Gapirilyapti. Bu narsa ushbu jihatni Navbahor jamoasi ham o'zini foydasiga sekin-asta hal qilishga harakat qiladi. Ko'p bir marta bu narsa bunday jihatdan og'zi kuydi. Ya'ni undan avvalgi yordamchisi Belenkov borasida ham biroz pantigani sababli Kanchelskis masalasida endi o'z vaziyatni to'g'ri o'zi uchun yaxshi hal qilishga harakat qiladi. Bu, aytmoqchi bo'lganim, klub bu borada ish jarayonini boshlagan. Ya'ni tajribasi ancha ortib qoldi. Endilikda shunday desa ham bo'ladi. Rahmat, Zohir. Demak, referee time sahifasiga navbat beramiz. Bahsdagi o'sha milliy chempionatimizdagi tur o'yinlaridagi bahsiy holatlar mutaxassis talqinida hal qilib beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli futbol muxlislari, mana kechagina O'zbekiston chempionatining 22-chi tur bahslari nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan ba'zi bir bahsli vaziyatlarni ko'rib chiqib mulohaza qilishga kelishdik. Agentga paxta ko'rib uchrashuvning 24-chi daqiqasida 11-chi nomerli hujumchi to'p uzatilayotgan paytda to'p uning boshiga tegib yo'nalishini o'zgartirdi. Bu vaziyatda to'p 13 nomerli hujumchiga kelganda vaziyatni juda ham qaltis deb o'ylab, o'yindan tashqari holat deb baholagan bo'lishligi mumkin. Yo'q, bu yerda o'yindan tashqari holat yo'q edi. Xuddi shu uchrashuvning 52-chi daqiqasida birinchi yordamchi hakam noto'g'ri baholab vaziyatni juda ham noto'g'ri baholadi. Bitta yordamchi hakamning xatosi bo'ldi. O'yindan tashqari holat yo'q edi. Mana bu yerda ko'rinib turibdi, xuddi to'p uzatilayotgan paytda 10-chi raqamli o'yinchi o'yindan tashqari holatda yo'q edi. Bitta birinchi yordamchi hakam hakamimiz vaziyatni noto'g'ri talqin qilib, o'yindan tashqari holat deb baholadi. Bunyodkor Buxoro uchrashuvida 4-chi daqiqasida birinchi yordamchi xuddi shunaqa vaziyatda o'yindan tashqari holat baholagan. Bu vaziyatda yordamchi hakam juda ham qo'pol xatolikka yo'l qo'ydi. Bu vaziyatda o'yindan tashqari holat yo'q edi. Xuddi shu uchrashuvning so'nggi daqiqalarida bo'lgan vaziyat juda ham tortishuv vaziyati bo'lgan edi. Bu yerda yordamchi hakam vaziyatni to'g'ri baholay bilib o'yinchidan, himoyachidan to'p raqib o'yinchisiga kelib tushganligini ko'rgandan keyin o'yindan tashqari holat yo'qligini aniqladi. Bu yerda yordamchi hakamning bu vaziyatdagi tutgan o'rni juda ham yuqori baholasa bo'ladi. Bu hatto bu vaziyat gol bilan yakunlandi. Keyingi uchrashuvga o'tadigan bo'lsak, Mashal Lokomotiv. Uchrashuvning 3-chi daqiqasida yo'q. Bitta hakamlarimiz bosh hakam juda qo'pol xatolikka yo'l qo'ydi. Mana vaziyatni o'zingiz ko'ring. Himoyachi hujumchining oyoqlariga yaqqol
top uchun emas. Hujumchining oyog'iga tepish bilan vaziyatni nima qildi? Betta bosh hakam bu vaziyatni o'zi uchun oddiy deb bilgani uchun 11 metrli jarima to'pi belgilamadi. Betta hakamimizning qo'pol xatosi bu vaziyatda 11 metr jarima belgisi belgilanishi kerak edi. Keyingi vaziyatga o'tadigan bo'lsak, Sog'diyona Metallurgda mana bu yerda bilasizmi? 8-chi raqamli himoyachimiz to'pga emas, raqibning oyog'iga borib, raqibning oyog'ini bosdi. Bu yerda hakamimiz, tajribali hakamimiz bo'lgani uchun ikkilanmasdan bu 8-chi raqamli Metallurg o'yinchisiga sariq kartochka ko'rsatdi. Xuddi shu vaziyat shu o'yinda 77-chi daqiqada yana 8-chi raqamli Metallurg futbolchisi raqibni harakatidan qaraylar, unga raqibga to'pni bermaslik uchun hujum qilyapti. Bu yerda u 8-chi nomerli himoyachimiz to'p uchun emas, raqibni yo'lini to'sib, orqa kuraklarga u yelka qismlarini turtib harakat qildi. Bu vaziyatda bilasizmi, hujumchi ko'rmadi raqib o'yinchisini, 8-chi nomerlini. Bu ataylab qilindi desagan bo'ladi, lekin bu yerda hakamimiz to'g'ri qaror qabul qilib, unga sariq kartochkani chiqardi. Shu bilan vaziyatlarimiz yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Oyni jahon orqali qiziq futbollarni mulohaza qilish uchun har doim sog' va omon bo'ling. Mana mutaxassis G'ayrat Karimov nazoratchi jarayonlar bilan tanishtirdi. Endi biz taqdim etgan bahsli holatlarda ayrimlarida hakamlar xato qilganligi haqida ham gapirib o'tdi. Mash'al Lokomotiv uchrashuvi haqida to'g'riroq hakamni xatosi qanday ekanligi haqida izoh ham berib o'tildi. Ba'zida hakamlar qo'mitasi tomonidan mutaxassislar o'sha vaziyatlarga sharh berishda hakamlarni yonini oladi degan fikrlarni muxlislar tomonidan ko'p eshitamiz. Endi hakamlar imkon qadar xato qilmaslik, xatolarni kamaytirish, xato qilganlar keyingi uchrashuvlarni qo'yib yuborib, qayta o'z ustida ishlashga undayapti. Bu jarayonlar doim amalga oshirilyapti. O'ylaymizki, xatolar chempionatni oxirgi muhim to'rtta turda kamayadi. Qadriy do'stlar, demak, navbat chiroyli gollar uchligiga yetib keldi. Turda eng chiroyli gol urgan 3 ta futbolchini aniqlab olganmiz. Hozir ana shu gollarni e'tiboringizga havola etamiz. Qizil qum navbahor uchrashuvida Aziz Turg'unboyev ijrosida kiritilgan mana bu gol. Ikkinchi gol. Aziz Turg'unboyevga darvozabon O'tkir Yusupov uzatmani amalga oshirgan edi. Assist yozib qo'ymoqda Yusupov. Lekin chempionatimizda uchrab turibdi. Ha. Va bu darvozabonni jamoaga hujumga qo'shilishi, o'yinni o'qishi. Murakkab ekanligi himoyachi ta'kid etib bordi. Yo'l-yo'lakay yugurish jarayonida Aziz zarba berdi. Shunga ham e'tibor qaratganmiz. O'zi chiroyli gollar haqida gap ketganda Aziz ikkita gol urishi, ikkalasi ham chiroyli gollar uchligidan o'rin olyapti. Bu zarba esa haqiqatan ham ajoyib edi. Chiroyli devordan oshirib, darvozaning yuqori nuqtasiga to'pni joylayapti. Nesterov kech qoldi, to'pni ushladi-yu, lekin ichkariga kirib ketib qoldi. Baribir yosh ta'sir etadi. Nesterov agar 5-6 yil oldingi Nesterov bo'lganida to'pni qaytarar edi. Qaramasdan qaytarardi, 5-6 yil oldingi vaziyatlarni. Agamke Paxtakor uchrashuvida Doston Hamdamov tomonidan kiritilgan gol tur goli. O'sha mana shu o'yin sharh paytida ham tur goli bo'lsa kerak deb aytgandim va yakunda boshqa gollar baribir Dostonning zarbasi oldida ojiz qoldi, ya'ni chiroy borasida o'tib keta olmadi. Doston fantastik o'yindan boshlayapti, to'g'risi. Va bu gol ham yuqori san'at darajasida kiritildi. Aliboyev to'sqinlik qilishi mumkin edi. Sergeyev gol urganda Aliboyevning zarbasi bundan ham mukammal edi, lekin u to'sindan qaytgandi. Demak, chiroyli gollar uchligi. Va qadriy do'stlar, bizga hozir turnir jadvali taqdim etiladi. Jadval bilan tanishib olishingiz mumkin. Paxtakor 56 ochko bilan 1-chi, Nasaf 46 ochko bilan 2-chi. Endi AGMK 42 ochko, Nasaf va AGMK orasida 4 ochko bor. Farq Qo'qonda 38 ochko.
Mana bu yerda Bunyodkor Metallurg 33tadan ochkoga ega, Sudyona 31 ochkoga ega va 5-lik uchun ham kurash juda qiziq. Juda ham qiziq bo'ladi. Endi medallar uchun ham hali Qo'qonda ham bronza medal uchun imkoniyat bor. Navbahor hech yuqorilay olmayapti. Yana 8-o'ringa tushib qoldi. Lokomotiv, Mash'al, Qizilqum nisbatan ancha oldinga chiqib olishgan. Surxon, Andijon, Buxoro oxirigacha kurash olib boradi. Buxoro va Andijonda holat juda yomonlashyapti. Qizil hududda turibdi. Ha. Va oldindagi 4 ta turni qanchalik muhimligini mana shu jihat yana bir marta isbotlaydi. Qadri futbol bozori shu o'rinda eslatib o'tamiz, milliy terma jamoa yig'ini boshlanmoqda. Ertaga vaqtimiz kam qoldi, gaplasha olmadik, ammo eslatib o'taman, ertaga siz Sport telekanalida Bunyodkor va Paxtakor ishtirokidagi poytaxt derbisini ko'rasiz. O'yinning ahamiyati shundaki, bitta narsa so'rayman, Zohir, agar Paxtakor 100 ta chempion bo'ladi va medallar o'sha o'yindan keyin topshiriladimi, reja qanaqa, yo kutiladimi chempionat tugashi? Yo'q, o'zi chiroyli roq bo'ladi. Qachonki klub o'zini maydonida, muxlislarining qarshisida o'zini maydonida chempionlikni nishonlasa, shu sababli deb bo'lsa-chi, o'ylab ko'rilmadimi o'sha o'yindan keyin? Qaynoq payida, qaynoq payida. Yo'q, chempionatni yakuniga yaqinlashtirib, shu narsani o'tgan yil ham safarga to'g'ri kelgan, Bekobodda nishonlandi. Lekin o'z maydonida kubuklarni qabul qilib olgan Qo'qon 1912 jamoasiga qarshi uchrashuv edi, adashmasam, Toshkentda o'sha Paxtakor stadionida tantana qilib, juda ham chiroyli tarzda nishonlangan. Albatta. Va o'ylaymizki, poytaxt derbisi qiziqarli bo'ladi. Bu yerda Paxtakorni oldindan yutish aniq emas. Bu yerda Bunyodkor ham kurashadi. Asosiysi o'yin qanaqa hisob bilan tugamasin, o'yin zo'r bo'lishi kerak. Chempionatning oxirgi turlarini bezayotgan uchrashuvlardan biri bo'lishiga ishonib qolamiz. Va shundan keyin FIFA kunlari terma jamoa yig'ini 18 noyabrga qadar davom etsa, qadrli do'stlar, 19 noyabrdan keyingi tur uy safar tizimida davom etadi. 19 va 20 noyabrda, demak, 23 tur bo'ladi. 3 dekabrgacha chempionat yakuniga yetkaziladi. Bu borada mana mehmonimiz bugun aytib o'tdi. Demak, dasturimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Studiyamizda mehmon sifatida Professional futbol ligasi klublarni litsenziyalash bo'lim boshlig'i Zohirjon Akromxonov studiyamizda mehmon bo'ldi. Sizga rahmat. Rahmat uchun. Shu vaqt bersangizga omad. Zohirjon, sizga ham tashakkur. Qadrli tomoshabinlar, sizlar bilan esa navbatdagi dasturlarga qadar xayrlashamiz. Salomat bo'ling.